Qadrli futbol ishqibozlari, O'zbekiston milliy chempionati Coca-Cola Super Ligasining navbatdagi 3-chi turidan o'rin olgan Vodiy derbisi, ya'ni Navbahor va Qo'qon 1912 jamoalar o'rtasidagi bellashuv yakunlandi va biz muxlislarning fikrlari bilan o'rtoqlashsak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bugungi o'yindan avval Navbahor klubidan qanday natijani kutgandinglar? Faqat g'alabani kutgandik va 3 ochkoni qo'lga kiritishni kutgandik. Inshaalloh mana chiroyli o'yin, chiroyli g'alaba bo'ldi. Hammani bu g'alaba bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Namangan xalqini, Navbahor muxlislarini, barcha futbol ishqibozlarini tabriklaymiz. Sizning fikringiz? Biz endi xursand bo'ldik, shunchalik mana sharoitlarni qilib berishdi. Zo'r bo'ldi o'yinni tempiga biz qoyil qoldik birinchi o'rinda. Shunchalik yigitlarimizni biz muxlislarga jon qo'ydirishganiga biz avvalo rahmat aytamiz. Yana bitta narsani eslab o'tishimiz bu muhim biz uchun. Biz uchun Namangan xalqi uchun qadrli bo'lgan Viktor Romanov Jalilov va muborak 70 yoshlari bilan biz barcha fan klub nomidan, muxlislar nomidan, Namangan ahli nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Bunaqa yoshlardan hali ko'pini ko'rsinlar, doim bizni Namanganimizga shunaqa zafarlarni olib kelib yursinlar. Tabriklaymiz komandamizni ham, muxlislarni ham. Rahmat demas, Navbahor futbol klubi muxlislari bu yil jamoadan qanday natijani kutishyapti? To'g'risi bu yil maqsadimiz juda jiddiy. Muhimi mana shu Osiyo Chempionlar Ligasida o'ynash. Shu endi. Chempionlik bizga yarashadi, chunki bu o'yinchilarimizga, trenerimizga yarashadi. O'yinchilarimizga motivatsiyani zo'r berishyapti, biz xursand bo'ldik. Osiyo chempionatini, chempionatlarda ham shunaqa qo'llab-quvvatlash biz orzuyimiz. Xudo xolasi shu yil orzuyimizga yetamiz inshaalloh. Albatta, rahmat deymiz mazmunli suhbat uchun. Keyingi o'yinlarda omad tilaymiz. Sizlarga ham rahmat. Marhamat. Suvda Paxtakor jamoasi bilan o'yin bo'lib o'tadi. Ushbu o'yinga muxlislar qanaqa tayyorgarlik ko'rishyapti va Paxtakor markaziy o'yingohiga qanchalik darajadagi muxlislar tashrif buyurishadi? To'g'risi gap, buni biz ham inshaalloh xudo xolasa nasib qilgan bo'lsa juda intizorlik bilan kutib turibmiz. Bu gapirishga til ojizda, hozir tasavvur qilib bo'lmadi to'g'risi. Paxtakor stadioni demak yonarkanda. Paxtakor stadionida kami Namanganning muxlislari bir 10 ming, 12 ming muxlis tashrif buyurishi kutilmoqda. Ajoyib atmosfera guvoh bo'lasizlar, biz endan ham xudo xolisa ochka bilan qaytamiz. Surprizimiz bor. Bizi komandamizga inshaalloh o'sha yerda ko'rsatamiz. Hozir sir bo'lsin yigitlarimizga. Biz o'sha kuni maydonda ko'rsatamiz xudo xolisa, tribunada. 12-chi o'yinchi vazifasini bajarayotganimizda o'zingizlar guvoh bo'lasizlar. Rahmat sizlarga. Rahmat deymiz va biz ham mana shu surprizni tiqlik bilan kutib qolamiz. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qadrli futbol ishqibozlari, O'zbekiston Super Ligasi 3-chi tur doirasida Lochinlar Namanganning Navbahor jamoasi hamda Qo'qon 1912 jamoalar o'rtasidagi bellashuv yakunlandi va unda Lochinlar navbatdagi g'alabalarini qo'lga kiritishdi, navbatdagi 3 ochkolikni o'z hisoblariga yozdirib qo'yishdi. Sardor Kenjayev, Ibrohim Jalolov, Ekus.uz sayti uchun Namangandan maxsus.